voyaga yetganingizda sizga dunyo qandayligini aytishadi. Hammasiga ko'nikib, boshingizni devorga urmasligingizni aytishadi. Ammo bunday hayot tarzi faqat achinishga loyiq. Oddiygina bir narsani tushunib olsangiz, hayotingiz yanada qiziqarli va yorqin bo'lishi mumkin. O'ylab ko'ring. Atrofingizdagi hamma narsani yaratgan odamlar xuddi sizdek inson bo'lishgan. Demak, siz ham hammasini o'zgartira olasiz. Ko'p narsaga ta'sir qila olasiz. Asosiysi, bu dunyo o'zgarmas. Uni shunchaki yashab o'tish kerak degan yanglish tasavvurdan xalos bo'lmoq darkor. Bugun siz qanday kiyingansiz, qancha pulingiz bor, buning aslo ahamiyati yo'q. Xuddi Edwin Barnes kabi kimki intilsa, muvaffaqiyat shunga keladi. Siz muvaffaqiyat sari qancha oldinga qarab borsangiz, u shuncha yaqin keladi. Juda ko'pchilik kishilar g'alabaga bir qadam qolganida ishni tashlab ketishadi. Maqsad sari intilish kattami kichikmi, har qanday muvaffaqiyat sinov toshi hisoblanadi. Har qanday kuchli erkak ham maqsad sari intilgan go'dakdek yengilishi mumkin. O'zingizni tutgan o'rningiz haqida tasavvurni o'zgartiring. Aynan shunda siz amalga oshmagan narsalarga erishasiz. O'z ishonchingiz va qat'iyatingizga boshqalarni ham ishontiring. Unutmang, Henry Ford kabi siz ham bajarish mushkul ishni amalga oshira olasiz.